eng arzonda sizlarga arzon haqda yaxshi Damas avtomobilni ko'rsataman. 2024-yil ekan, holatlari juda ham zo'r ekan, kraskalari top-toza, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q. Xo'p, metan gaz ballonlar taqib qo'yishgan, vitraviklar taqib qo'yishgan. Bitta dona mana shular bo'yida ozgina trishenasi bor ekan, tosh tegan ekan. Qolgan joylari juda ham zo'r. Yakina ezilgan, qirilgan joylari yo'q, bunaqa joylargacha birovni qilib qo'yishgan ekan. Mashina holati zo'r. 21 ming kilometr yurgan ekan. Bunaqa chexolni taqib qo'yishgan, mana shu pultlargacha ham qo'yib qo'yishgan bo'lsa kerak, pultlargacha bor ekan. Mashina holati zo'r, patollargacha zo'r bo'lib turibdi. Barliq qo'yib qo'yishgan, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q ekan. Olarkansizlar, minarkansizlar, shumkalar bo'lgan mashina 2024 ishqilib qarab qo'yishgan, metan gaz ballonlar qilib, ana haydashga tayyor qilib, polik linoleum hammasini linoleum yo'q ekan, polik solib qo'yishgan, yaxshisidan qommatidan. Bemalol qo'yib ko'rsatib ishlayverasizlar buni. Bekalari ham 24, holati zo'r. Hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q. Bu mashina sizlarga eng arzonda $6650 ga beraveramiz. Ulib qo'yinglar, boslashing.